Soatimiz 12:30. Oltiariq meva bozorida bor giroslar. Giroslar bor, lekin narxi juda past. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul qilishdi? 55 ming qilishyapti. 55 ming. O'zi расход lar bilan nechi pulga turibdi? 65 mingga chetda turibdi. 65 mingga расход lar bilan. Aka, bu gilos nechi pulga turibdi расход lar bilan? 70 ming. 70 ming. Nechi pul so'rashyapti, aka, jazman? Biz hozir ochdik. Ha, keldilar. Yana уже yo'q, endi kelishibdi. Odam yo'q. Odam yo'q. Dehqonlar Bergani keldik. Ana, sotib bergan. Yonimizdan qo'shib. Danga. Серьёзно. Ha, shu. Ha, hamma kolbasa edi. Mana hamma sotolmaganda yuk. Orada biz ham bor. O'shanga olib keling. Soat 8da kirganman. Ha. Tugasa ochaman dedim, tugamadi. Ha. Necha bo'ldi soatimiz? Soat 12:30, aka. 12:30. Iloji yo'q, Gilos ochdik. Iloji yo'q, ochdi. Ha, o'zimiz hozir sotish niyati ham yo'q, chiqarib yuboramiz. Iloji yo'q endi. Интерес ga turibsiz. Aka, Patriot 10 kun, 10 kundan beri ziyon qilyapti. Hech kim foyda qilgani yo'q. 10 kundan beri. Dehqonlarni keyin aqliy o'ttakashlarga pulga ishlab olib borib beryapti. Shuni temizlab. Ha, hamma narsa shu. Turibmiz. Qachon tugaydi ekan deb. Ha? Серьёзно, shuni Ha. Ukamda lekin 17 si bor ekan ukamni.